salom aziz do'stlar, siz bilan dado bugun biz siz bilan TradingView vieni telefoni versiyasida ad ishlatishimiz ya'ni bizar hozir siz bilan treding vini ilovasini telefonimizga skaчhatь qilamiz va unda nimasi bor nimasi yo'qligini ko'rsataman shu bilan birga sizga treding vieni telefondagi versiyasi bilan kompyuterdagi versiyasini solishtirib ko'rsatib o'taman hammasi tushunarli va oddiy bo'ladi demak birinchi qiladigan ishimiz bu ustanoвка knopkasini bosamiz biza hozir google playdamiz xuddi shu narsani siz aypfoneda bo'lsangiz app storedan olishingiz mumkin bizar hozircha google playdan olamiz uстановка knopkasini bosamiz bo'ldi установка tugagandan keyin открыть knopkasini bosamiz Bizga boshlanishiga qisqacha nima bor nima yo'qligi haqida funksional haqida gapirib beradi bu bizga kerak emas tepadagi mana bu krestikka bosamiz pastda котировка bo'limiga bizani olib o'tadi сразу biza nima qilamiz ko'zimiz og'rib ketmasligi uchun birinchi o'rinda mana bu yerdagi menyu knopkasini bosamiz tepada темная тема bor o'shani yoqib qo'yamiz bo'ldi endi ko'zimiz og'rimaydi bizani keyingi qiladigan ishimiz mana bu yerdagi войти knopkasini bosamiz VT knopkasini bosganimizda так buni olib tashlaymiz mana bu yerdagi google tugmachasi turibdi o'sha googleni bosishimiz kerak bo'ladi misol uchun kompyuteringizda sizda sizni profiliniz bo'lsa уже bu yerda siz uстановка qilgan bo'lsangiz hammasi joyida xuddi shu treding viewni biz endi telefonni versiyasiga ulayapmiz bu yerda biza google knopkasini bosamiz bu yerdan biz pochtamizni qidiramiz agar o'sha biza usтanovka qilgan misol uchun mana data treyder uchta ikki turibdi bu yerda manda bu yerda data treder uchta uch endi bu testoviy akkauntlar bo'lgani uchun man endi boshqasini ulashimga to'g'ri keladi aynan mana shu akkauntimni munaq qiladigan bo'lsam pochtani bosamiz mana bu knopkani bosamiz mana bu yerga mana shu pochtani ulashimiz kerak bo'ladi akkauntimizni уладик bu yerda am data treyder uchta uch va bu yerda ham bizada data treder uchta uch qo'limizdagi telefondagi treding vi va mana bu kompyuterimizdagi treding vie endi ulangan bo'ladi bir birini orasida agar kompyuteringiz bo'lmasa zarari yo'q hech narsa qilmaydi qo'lingizdagi telefon bilan hamishlatsak bo'ladi demak котировкаa bo'limiga o'tamiz mana bu yerda hammasini удалить qilishimiz kerak bo'ladi chunki bular bizaga kerak emas agar hozir уdalitь qilishga vaqt sarflamaymiz desak mana bu yerda добавить список bosamiz bunga biza forekdagi biza asosiy valyuta juftliklari va cross valyuta juftliklari bilan ishlaymiz to'g'rimi shuning uchun biza bu ro'yxatni просто forex deb nomlab olamiz bu yerda biz соzздать kнопkasini bosamiz bo'ldi bu yerda bizada forek спискаi paydo bo'ldi endi kompyuterni versiyasiga o'tadigan bo'lsak mana bu yerda yuqoridagi knopkasini bosadigan bo'lsak pastda forex paydo bo'ldi bizada buni pastroqqa tushiraman чтобы ko'rinishi uchun bo'ldi bizada bu yerda forexs paydo bo'ldi telefonni versiyasiga o'tamiz добавить knopkasini bosib asosiy valyuta juftliklarini va kross valyuta juftliklarini donalab qo'shamiz добавvitь knopkasini bosamiz birinchi asosiy valyuta juftligimiz bu yevro dollar birinchi brokerimiz pastidagi ikkinchi brokerni tanlaymiz bo'ldi bu bizga qo'shildi misol uchun buni bosib turib полный графикa bo'ssak biza yevro dollarga o'tamiz xuddi shu narsa bea ham paydo bo'ladi bitta обновить o misol uchun перезагрузить knopkasini bosamiz евро, доллар, графика, зада, до боля, да. Угу. Чон дизайн, сана. Холя, сходи с деги телефон, да, нема узгер, вот кем бы сэ. Камитер из дем, худуша, арса да. Я нахайта, котировка, боля, мги, вот там, за океан валюта, чуфри, ларна, шоу, тариха, пуша, бору, за Кейни, Обязательно, аванда, дана талим, за Кейни, валюта, чуфри, гим, бу, GBP, USD. Аванда, на талим, за Добавить, USD, CHF. Аванда, на талим, за добавить его сам закинься ауда usd он данталимс добавить and the добавить usd cut Берри Киуч, Турбейш, Олта, Едста, Бота. Был обзан асоси валюты Джухли Лармса. Эндулян, Аджирач, Мзаучон, ты по добавить раздел выше кнопка с набосом за. больше, больше, чем а оно просто у стыки босса Трассас, Мамброй Хачхада. Добавить раздел выше кнопка с набосом за. Был асоси валюты Торма. mana bu yera asosiy valyuta juftliklari bo'lib chiqdi endi bizar xuddi shunaqa kro valyuta juftliklarini qo'shishimiz kerak bo'ladi keling shuni ham сразу ro'yxatlab olamiz yana bitta bo'ladigan добавить раздел выше knopkasini bosamiz переместить вниз knopkasini bosganimizda pastga tushadi endi bo'ldi bizlar siz bilan kross valyuta juftliklarini qo'shishni boshlaymiz добавить bosamiz demak biz hozir asosiy valyuta juftliklari va kross valyuta juftliklarini ro'yxatga qo'shib chiqdik xuddi shu narsani bu yerda biza обновить knopkasini bosadigan bo'lsak kompyuterni versiyasida ham xuddi shu narsa ko'rinadi hozirbiza buni olib tashlaymiz asosiy valyuta juftliklari va kross valyuta juftliklarini siz bilan qo'shib oldik tushundingiz -huh. bu narsani qana qo'shish kerakligini hech narsa qiyin emas biza endi siz bilan grafiklarga o'tishimiz mumkin misol uchun yevro usdni bosamiz poлный grafikka bosamiz xuddi shu narsani bosganimizda qaysi valyuta juftligini tanlagan bo'lsak o'sha turaveradi tepaga qaraydigan bo'lsak mana bu yerda yevro dollar ssha deb yozib qo'ygan telefon versiyasi o'ziga yarasha qulay chunki buni bizar xohlagancha o'zimizga qulay qilib o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi misol uchun mana pastda bizani mana bu yerda котировка bo'limida joylashtirgan hamma valyuta juftliklarimizni mana bu yerga qulay qilib bizar uchun kichkina ichiga chiqarib qo'yishgan ну bu narsani biz agar kompyuterni versiyasida qiladigan bo'lsak bilamiz mana bu yerda olishimiz kerak bo'lar edi misol uchun bosishimiz kerak bo'lar edi telefonni versiyasida unaqa emas telefonni versiyasi pastda mana joylashgan bo'ladi endi grafikga qaytamiz bu yerda bizlar valyutaai o'zgartiramiz bu yerda bizlar tiymeframlarni o'zgartiramiz time frame buni o'zgartirish uchun hozir siz bilan misol uchun o'sha knopkani bosamiz time frame knopkasini bosamiz bu yerda bizda sekundli eslatib o'tishim kerak что bizani bepul versiyasida hech qanaqa sekundli time framlar ishlamaydi chunki misol uchun bir sekundlikni bosaman премium versiani sotib oling deyapti hozir bizga bu narsa kerak emas biz ishlaydiganmiza siz bilan bir minutlik buni tanlash uchun ustiga bosib turamiz добавить в избранные deganda yulduzchani bosib qo'yamiz ustida yulduzcha paydo bo'ladi bo'ldi mana bu yerda ham o'ziga yarasha o'zgaradigan ro'yxatcha paydo bo'ldi demak hozir bizar o'n besh minutlikda biza tepada mana bu o' besh yozuvini ko'ramiz misol uchun biz bir soatlik o'tadigan bo'lsak bir ch ya'ni один час chunki bu yerda ruschada turibdi hammasi shuning uchun shunga qarab orientir olaverasiz ch bu chаsы ruschadan olingan d bu dni ya'ni kun n bu неделя ya'ni hafta m bu месяц bir m месяц bir kichkina m bu minuta katta m bu oy o'sha narsadai adashtirib yubormang agar adashaman desangiz o'cirb tahlashingiz ham mumkin bo'ladi un yana qaytib o'zia bosasiz mana bu yerdagi me ni удалить qilishingiz mumkin bo'ladi tushundingiz kompyuterni versiyasiga o'tganda nima bo'lari ekan misol uchun biza mana bu yerda siz bilan так обновить knopkasini bosamiz да перезагрузить mana bu yerda mana hammasi chiqyapti biz bir oylikni olib tashladik xuddi shu yulduzchalarni bu yerda ham установка qilamiz xuddi shu narsani biza постоянно установка qilamiz demak bo'ldi biz siz bilan valyuta juftliklarni ro'yxatini va t ro'yxatini o'zimiz uchun belgilab chiqarib oldik сразу pastdan o'taveramiz grafikni bosganda biza grafikda turibiz котировкаarga o'tamiz ro'yxatga xohlagan kотировкаmizni qo'shishimiz mumkin bo'ladi ularni orasidn o'tish uchun mana buni tiymfremni o'tish uchun mana buni bosamiz demak ideya knopkasini bosamiz ieada bu yerda treyderlar o'zlarini ideyalarini shu yerga tashishadi ну o'ziga yarasha новости knopkasini bosamiz bu yerda hozir qaysi yangiliklar bo'lishi bo'lmasligi hammasi shu yerda berilgan bo'ladi kirib shularni ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi menyu knopkasini bosamiz boya siz bilan bu yerda tемный темаni yoqdik akkauntimizni uladik настройка ini bosadigan bo'lsak bu yerda ставить экран включенны telefoningiz misol uchun blokirovka knopkasini bosmasangiz mana buni bosib qo'yadigan bo'lsangiz ekran har doim doimyoqib turaverai tushundingizmi misol uchun ekran ochib qolverihi joningizga tegadimi mana shuni yoqib qo'yasiz endi o'chmaydi biza prosто o'chirib q'yvermiz agar kerak bo'lsa yoqib qo'yaverasiz bularni temymiz chuki hammasimana b yerda атroyкa qilib olshimiz mumki язык bosadgan bo'lsak bizlagaeg yaqin bo'lgan tillardan faqat turkcha bor bizlarb просто ruschani qoldiraveramiz hozir biz siz bilan grafikga o'tdik barmog'ingiz bilan o'ngga yoki chapga olib o'tadigan bo'lsangiz grafikn ondan chapga yug'izishingiz mumki kattakichkina qilaman desangiz telefoigizni rasmini katta kichik qilasizu xuddi shunga o'xshab ikkita barmog'ingiz bilan kata kichkina qilishingiz mumkin bo'laiagar b yerda isol uchun siz mundoqilib boradiga bo'lsangiz grafik o'zini proportsiyasini yo'qotadi standart versiyasiga keltirish uchun ma bundq qilib ikki marta bosangiz bo'ldi hammasi joyida o'zini ko'rinishiga qaytadi bu narsani tushundingiz degan umidaman mana bu yerda uchta nuqtali tugmachasni deylik o'shani bosganimizda pastda настрoйкa chiqyapdi xuddi shu narsani bizlar mana bu yerda ham qilsak bo'ladi adashmasam hozir otang ikki marta bosamiz bo'ldi misol uchun mbundoq turib yapon shamlarni yoniga qancha bosmaylik baribir hech narsa o'zgarmaydi agar yapon shamini ustiga ikki marta bosadigan bo'lsak bizga настройка grafika chiqadi aynan bizga kerak bo'lgan narsa shu yerda demak настройка графика цвет ba demak biza mana shu shamlarni rangini o'zgartirishimiz mumkin mana тело bu ya'ni tanasini o'zgartiramiz tanasi misol uchun oqmoqchi bo'lsak bu buqa shamini tanasini oqimoqchi bo'lsak yoki bo'lmasm o'zimizga yoqadigan boshqa ranglarni qo'shmoqchi bo'lsak mashuni bosishimiz mumkin misol uchun plusni bosib o'zingig qaysi rang yoqadigan bo'lsa o'sha rangni tanlab olishimiz mumkin bo'ladi plyus biza o'zini rangini qaytaramiz xuddi shu narsa qizil shamga ham taalluqli buni ham o'zingiz xohlaganingizcha o'zizga yoqadigan rangda o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi biza o'zini versiyasiga qaytaramiz так граница bu o'sha chegaralari misol uchun rangi oq o'zgardi biza buni o'zinikiga qaytaramiz qizilliki ham xuddi shu narsa fetil fetil ustidagi va pastidagi syеlari misol uchun sariq ranga o'zgartiradigan bo'lsak mana свелari sariq ranga o'zgardi oq oq narsani ushundiz degan qisilikk ham xuddi shu narsa misol uchun buni ham oqqa o'zgartiraman desangiz bu ham oqqa o'zgaradi biza o'zinkini qoldiramiz bo'ldi bu narsaga to'xtamaymiz последняя цена mana a bu yerda misol uchun siz bilan ko'radigan bo'lsak chiziq turibdi mana bu uzun chiziq o'shani misol uchun biz siz bilan hozir olib tashlaydigan bo'lsak chiziq yo'qoldi chiziqni topishni xohlasak последняя цена degan joyni oldiga mana buni belgilab qo'yishimiz kerak xullas teparoq qilaylik чтобы ko'rinishi uchun последняя ценаni tushundingiz nima qilishni

bu narsani tikerni o'zini qoldirishimiz mumkin mana nzd usd chunki uzun qilib yozgani bizga kerak emas to'g'rimi лишний joy oladi tiker degan knopkani bosamiz bo'ldi qoldiraveradi status rinka открыт mana buni bosamiz ko'rdizmi tepadagi yashil yo'qolyapti bu kerak narsa chunki hozir bozor ochiqmi yopiqmi sizga ko'rsatib turadi bu narsani mana bu narsani olib tashlashimiz mumkin личный kerak emas bizaga bu ko'zimizni og'ritishi значение bar buni ham olib tashlaymiz pastroqqa tushib biz bu narsani qoldirishimiz mumkin agar misol uchun bu yerga qanaqadir indikator qo'shadigan bo'lsak mana bunaqa настройка siz bilan ko'rishimiz mumkin bo'ladi misol uchun hozir biz siz bilan mana bu yerdagi pastdagi объеm degan indikator shunaqa deylik так o'zchani bosadigan bo'lsak yo'qolyapti buni bosadigan bo'lsak ko'rinyapti nаstroйкаsini bosadigan bo'lsak

bizga ko'rsatadi bu kerak emas chunki biza ishlayotgan brokerlarda farq qiladi makсимальная минимальная цена buni ham ishlatmaymiz не перекрывать turaversin

mumkin bo'ldi ya'ni gorizontal chiziq paydo bo'ladi misol uchun mana bu darajada biza siz bilan mana shu shamni maksimumida biza qanaqadir gorizontal chiziq qo'ymoqchimizda bo'ldi mana shuni qoldirishimiz mumkin bo'ladi agar olib tashlasak biza yana bir marta ekranga bossak mana bu yerda plyus yo'qolyapi oddiy kichkina plyus qoldiramiz bizga hech narsa qilmaydi bizaga меqilmaydiти bu kerak emas bo'ldi qolganini temaymiz turganicha turadi pastga o'tamiz bu erda mana bu orqasidagi fonni o'zgartirishimiz mumkin misol uchun hozir gradient turibdi oqqa ok o'zgartirsak tepasi oq pastrog'i ok, pas qora qora emas qizil qiladigan bo'lsak pasti qizil tepasi oq bo'yerdi gradientni olib tashlabmiz сплошной qilamiz сплошной qora bo'ladi bu yerdaham o'zigizni rangingizni tanlashingiz mumkin agar sizga boshqacha rang yoqadigan bo'lsa plusni bosasiz va o'zizga yoqadigan rangni tanlab olishingiz mumkin bo'ladi biz bo'lsak oddiy qora rangga qoldiraveramiz вертикальный линия и горизонтальный bu ahamiyat bergan bo'lsangiz mana bu yerda qora fonni ustida kichkina xira xira setkasi bor o'sha setkani misol uchun biz Я вот один яблосий, он вертикал чизыгранный Курс тут, горизонтал чизыгранный яблосий xuddi shunaqa bizlar olib tashlasak ham bo'ladi biza лишний marta asabimizni buzmaydi bo'ldi перекресте mana shu перекресте deyiladi biza rangini misol uchun boshqa rangga o'zgartirishimiz mumkin qizil qilishimiz mumkin yashil ko'k короче qanaqa o'zgartirmoqchi bo'lsak xuddi shunaqay o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi va ko'rinishini yorug' yoki bo'lmasam qira qilishimiz mumkin qalinligini o'zgartirishimiz mumkin короче функционал ko'p buyerda водяной знак yoqadigan bo'lsak hozir qaysi valyuta juftligi turgani va qaysi тайм freda va uni cho'zib yozilgan ko'rinishini bizga ko'rsatadi водной знак olib tashlaymiz текст текст bu mana bu tekstlar o'zgartiradigan bo'lsak tekstlar o'zgaryapi bizga kerak emas biz kichkinaroq qilmoqchiiz qaysi qulay bo'lsa o'shani qo'yib olasiz biz o'n ikkini qo'ldiramiz rangini o'zgartirishingiz mumkin boya aytganidek mana sariq o'zgartiriladi boshqaga o'zgartiriladi hammasini o'zgartirsa bo'ladi bo'ldi bu yerda tiyib o'tirmaymiz qolgan narsalarni навигация при нднииmo uchun отображать всегда так панель отображать всегда

chegarasini qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi mana buni bossak siz bilan xirraligini yoki bo'lmasam yorug'ligini контролировать qilishimiz mumkin qalinligini boyagiga o'xshab biz bizab ko'zimizni o'g'ritmaslik uchun kichkina kichkinalashtirib tashlaymiz bo'ldi ok knopkasini bosamiz bu rda kerak emas сразу aytmoqchiman agar nimanidir buzib qo'yishdan qo'rqsangiz hammasini charkashtirib tashladim deb o'ylayotgan bo'lsangiz default ya'ni применить по умолчанию degan knoпkasi bor mana bu yerda siz hech narsai buzib qo'ymaysiz hozir man bosib 'tirayan chunki shu narsani siz bilan o'zgartirib chiroyli qilib chiqdik manabni bosangi hammasi joyiga qaytadi va sizga hozir ko'rsatganim bo'yicha yana qaytarib o'tishingiz kerak bo'ladi та bularni qoldiraveramiz buni qoldiramiz hammasini siz bilan ko'rib chiqdik настройка grafikani rазрaботhiklar o'zgartirmagan bu yerda ham xuddi shu narsa knopkani bosib настройка knopkasini bosak koмпьютеrniy versiyasida xuddi shu настroйkа lar buym qolgan hech narsa o'zgarmagan faqat tashqi ko'rinishi mana bug

nima bo'lgan taqdid ham ko'pchilikni bu narsa qo'rqitadi xullas bizar siz bilan hozir valyuta juftlilarni qo'shish tiym fremlarni biz siz bilan qo'shib chiqdik grafikni naаstройа qilib oldik o'zimizga ko'zimizni achitmaydigan qilib та ikki marta bosamiz чтобы o'zgarib ketmasligi uchun demak mana bu yerda plus knopkasini bosamiz bu hammasini tushunib oldik siz bilan endi pyusga o'tamiz instrumenti рисования индикаторы оповещения сравнить шаблоны va mana bularni ham hozir siz bilan ko'rib chiqamiz instrumenti рисования xuddi shu narsa mana bu yoqqa chiqarilgan biza grafika chizishimiz va tahlil qilishimiz oson awesome bo'lishi uchun bizarga trading view katta imkoniyatlar beradi bu hammasini hozir birdaniga bilib olishingz kerak emas bilishingiz kerak bo'lgan narsa bu asosiy mana bu Abu, har safar misol uchun liniya тренда bosib turib yana bir marta trend chizig'ini chizaman deyapsiz misol uchun buyerda endi m pastdan yuqoriga chizib ko'rmoqchisiz yana bir marta bu yoqqa bosib mana buni to'g'irlab bunoy chizishingiz kerak emasdi bu narsani bizar siz bilan alohida bo'limchaga chiqarib olishimiz mumkin mana shu liniya trendi degan instrumentni bosib turib ustiga mana bu yerda yulduzcha chiqadi bo'ldi tepada mana bu trend chizig'i chizildi xuddi shu narsani biz misol uchun gorizontal chiziq haqida ham xuddi shu narsani qilsak bo'ladi yulduzchani bosamiz tepaga qaraydigan bo'lsak mana trend chizig'i va gorizontal chiziq bizda chizildi mana bularni biza siz bilan удаlit qilishimiz mumkin misol siz trinch chizig'ini cizaman deyotgan bo'lsangiz раз два endi kirib pastga tushib o'tirmasligingiz kerakda mana shu yerni o'zida tirs tirs tez tez chizib o'zingizni tahlillaringizni qilib ketishingiz mumkin bo'ladi tepadagi mana bu agar sizda ko'rinmayotgan bo'lsa qalam значокni bosamiz bu yerda bizada показать на grафике ya'ni mana bu grafikda ko'rinib turibdi olib tashlasak olib tashlaldi показатель bossak ko'rinadi tushundingiz bu narsani qolgan narsalarni o'zingizga qarab qo'shishingiz mumkin bo'ladi misol uchun длиннай pozitsиyani bosadigan bo'lsak bu yerda uni ham qo'shib qo'yishingiz mumkin bo'ladi o'zingiza kerak bo'lgan narsalarni nasalanibyerda qo'shib boraverasiz har bittasiga to'xtaladigan bo'lsam video kamida ikki soatlik bo'lib ketadi shuning uchun har bittasiga toxtamaymiz bizga hozirgi videodan maqsad hammasini qayerda nima borligini ko'rsatish xuddi shu narsa kompyuterni versiyasiga o'tadigan bo'lsak chap panelida hamma narsa keltirilgan bu yeqda bo'lsa sal boshqacharoq sal ko'p emas hammasi bor lekin bu yerda xullas bu narsaga to'xtamaymiz bo'ldi magnit magnit va hokazo narsalarni temaymiz endi indikatorlar bo'limiga o'tamiz indikatorlarbo'limi biz hozir kompyuterni versiyasiga o'tdik tepada mana bу значок ko'ryapsiz to'g'rimi indiкатор degan значок mana shu bo'ladi buerda va telefonni versiyasida ham почти shunaqa ozgina katta kichkinaligiga ahamiyat bermaymiz bu yerda aytaylik осы bo'lsin окей okay. kpastda degan indikator paydo bo'ldi buni temaymiz plyus indiкатор misol uchun tсий ri bosadigan bo'lsak mana buni olib tashlab turamiz olib tashlash uchun ustiga bir marta bosamiz mana bunaqa krestikka bosishimiz kerak ketadi indikatorlar bo'limida bizar o'zimizga grafika indikator qo'shishimiz mumkin indikatorlar hali biz siz bilan o'tmadik shuning uchun просто indikatorlar bo'limiga o'tamiz deganda plusni bosasiz indikatorlar bo'limiga o'tib sizga aytilgan indikatorni mana shu yerdan topishingiz mumkin bo'ladi misol uchun savdo sessiyalari bular haqida siz bilan уже dars bo'lgan edi xullas hozir biza misol uchun indikatorlarni chizib tashladik boshqa qilib tashladik aytaylik misol uchun trend chiziqlarni chizib tashladik siz bilan hammasini birdaniga удалить qilaman desangiz mana bu yerda qalamchani bosamiz buni bundoq yurg'izamizd mana bu yerd далить degani bor misol uchun удалить объекты рисования yani bizlar chizgan narsalarimizni удалить qilishimiz mumkin indikatorlarni alohida удалить qilishimiz mumkin yoki o'lmasam hammasini birdaniga удалить qilmoqchi bo'lsak удалить объекты рисования knopkasini bosishimiz mumkin agar hammasi bizlaga ma'qul bo'lsa просто grafik ko'rmoqchi bo'lsak скрыть knopkasini bosamiz скрыть объекты indiкaтoры knopkasini bossak hammasi yo'qoldi lekin hali ham shu yerda turibdi показать knopkasini bossangiz hammasi joyiga qaytadi indikatorlar va shunga o'xshagan grafika chizgan hamma narsangiz qaytadi удалить knopkasini bosamiz удалить объекты рисование amasini удалить qilib tashladi bizaga kerak emas hozir xullas indikatorlarga to'xtamaymiz сравнить knopkasini bosadigan bo'lsak misol uchun aud usd misol uchun biza dusdi qo'shishimiz mumkin mana bu yerda anda o'shani bosamiz birinchisini bosamiz buni o'chirib turamiz mana bu sariq usd ni ko'rsatadi o'chirmoqchi bo'lsak buni o'chiramiz agar buni o'chirmoqchi bo'lsak buni o'chirib turishimiz mumkin misol uchun bir biri bilan solishtirmoqchi bo'lsak qanchalik bir biriga o'xshab harakat qiladi qanaqa bizaga plyus tarafi bor bular haqida alohida gaplashamiz chunki bir biriga o'xshab harakat qiladigan grafiklar ya'ni valyuta juftliklari u haqida hali alohida to'xtalamiz grafikka qo'shish uchun mana shu knopkani bosasiz olib tashlashn xohlasangiz yana o'sha plusni bosib сравнить knopkasini bosib mana bu yerda bunqa galochka belgisi turadi o'shani olib tashlaysiz bo'ldi yuqorida bizga qo'shgan zd usd yo'qoladi yana plyusni bosamiz keyingisi оповещения оповещение bu xabar ya'ni narx qaysidir darajaga so, na yetganda misol uchun значения qirq emas qirq ikki qirq besh deylik создать knopkasini bossak mana shu darajada kottalashtirsak grafik kottalashtiraigan bo'lsak mana bunaqa xabar keladi narsani chizib tashlaydigan bo'lsangiz hammasini o'chirib tashlashingiz mumkin bo'ladi buni o'chirib tashlasa bo'ladi demak оповещени knopkаsini tshudingiz xohlagan darajaga qo'yishingiz mumkin bo'ladi misol uchun оповещение yana bir marta bosamiz mana shu darajaga nol oltmish olti sakson ikki uch plyus оповещение создать knopkasini bosamiz misol uchun пересечение ya'ninarendi mana shu nuqtaga kelganda bizaga xabar beradi bizlarga misol uchun narx mana yuqoriga chiqib ketmasligi uchun yoki bo'lmasa ma shu narxga yaqinlashganda bizaga xabar kelishi kerak deylikmana shu xabarni mana shu plusni bosib оповещение knopkasidan настройка qilishimiz mumkin shaбloны shаблоны bu hozir siz bilan manabun qimiz misol uchun biza sizga buna qilaylik indikator qo'shamiz зигзаг qo'shaylik облако y biza o'zimizga qulay bo'lgan indikatorlarni qo'yib oldik va wa hokazo hamma narsani yasab oldik deylik plyus knopkasini bosamiz shabloны a biza сохранить shablon indikatorni bosamiz dado запомнить инструмент запомнить иnterval qanaqa hozir mana shu ekraningizda ko'rib turganingizga o'xshatib qaytarib berishi kerak soхranить knopkasini bosamiz bo'ldi bosa plyusni bosamiz shablonga o'tamiz dado bor bizada endi ei bizarga standart shablonlarni beradi assellyatorlarga bosadigan bo'lsak biza qo'yganimiz o'chib ketdi o'zi standart shablonlari bo'lsa chizildi endi bizar o'zimizni shablonlarga qaytmoqchimiz shabloniga bosamiz dadoni i bossak boya chizganimdek o'zini joyiga qaytib keldi o'ylaymanki bu bizga juda judayam katta foyda beradi chunki bizar chizgan narsalarimizni yo'qotib qo'ymaymiz har safar mana shu shablonlarga sохранить qilib qo'yishimiz mumkin bo'ladi plusni bosamiz siz bilan shablonlargacha keldik поделиться изображением графика misol uchun bu siz rasmni сохранит qilishingiz mumkin

uchta nuqtalini ko'ramiz подключить брокера брокера bu yoqqa qo'shmaymiz может быть sizga keyinroq ko'rsatishi mumkin ну hozir emas ho'pmi hozir emas t kнопкаsini bo'sak mana bu avstraliyskiy dollar ya'ni ad usdni bizaga o'n besh minutda qanaqa signal berayotganini o'ttiz minutda qanaqa signal berayotganini xullas indikatorlar astilyatorlarni olib turib o'rtacha qanaqa signal berayotganini ko'rsatadi mana shu treing o'zi kimdir ishlatadi kimdir ishlatmaydi man misol uchun ishlatmayman sizga ham maslahat bermayman тип grafika bizar siz bilan o'tgan darslarda chiziqli grafik bar, vadiname baro vedinimo busa, baro kornušymanas, sg, svitčio. svechani bosadigan bo'lsak oddiy sham yapon shamlari liniya bo'lsa oddiy siniq chiziq bizaga bu chiziqli grafik ko'p informatsiya beraolmaganligi tufayli biza har safar yapon shamlarida ishlaymiz buni qoldiramiz расположение графиков buyerda biz bularni qo'shaolmaymiz misol uchun bitta ekranda сразу ikkita yoki uchta grafiki yo'qmamiz nimaga chunki bu pulli то есть премиuм versiyasida ishlatishimiz mumkin bo'ladi buni hozir bizaga imkoniyati yo'q agar ertaga o'zingiz uchun premium versiyani sotib olaman desangiz пожалуйста qilishingiz mumkin дерево объектов дерево объектов hozir tushunishingiz uchun mana chiziq mana gorizontal дерево obyektga kiramiz qaysi narsa chizilganligini bu yerda ko'rsatib berib turibdi misol uchun trend chizig'i na горизонтальная линия и trенд линия gorizontal chiziqni o'chirish mumkin yoki bo'lmasam trend liniya o'chirishi mumkin yoki bo'lmasam grafikka o'chirib tashlasa bo'ladi у то есть просто гrafikni o'chirib turasiz bu narsani tushudingiz degan umiddaman pastroq tushamiz bu yerda симулятор рынка buni ishlatish pulli birinchidan lekin buni bepul ishlatish imkoniyati bor подписка so'raydi ko'rdizmi bu sistemani biza sal sindiramiz bir kunlikga o'tamiz один д ga o'tamiz grafik kattalik qiyapti biza siz bilan hozir sal orqaroqqa o'tamiz yana uchtalik knopkani bosamiz sимуlyator рынкаni yoqamiz pastga tushishini ko'rmoqchimiz так окей play bosamiz pauzani bossak mana buni bosadigan bo'lsak bittadan shaм paydo bo'laveradi necha marta bo'sak shuncha paydo bo'ladi a buni bosak o'zi avtоматичеskiy chizaveradi tezligini o'zgartirishimiz mumkin ix uch qiladigan bo'lsak tezroq chizadi xs o'n qiladigan bo'lsak undan ham tezroq chizadi o'chirish uchun da knopkasini bosamiz krsik bosamiz hammasi o'chadi demak orqaga qaytamiz bu yoqda kerak bo'ladigan narsa настройка grafika uni ekranga ikki marta bosib ham chaqirib olishingiz mumkinligini bilasiz bo'ldi bu yerda sizga kerak bo'ladigan narsa так сохранить qilib turish esingizdan chiqmasin keyingi darslarda yana gaplashamiz jigarim joningiz omon bo'lsin siz bilan dado bo'ldi